stanok zakaz qilgan odam hozir kattasini уже zakaz qilib bo'ldi-da. Biznes. Ya eng arzoni bizda do'stlar, like bosib ko'paytiringlar. Qilsa bo'ladigan nishniy biznes bor, вообще zo'r bo'ladi. Bir kama sport mexanik 3400 ta chiqadi. Reklama taklif qiladigan do'stlarimizdan iltimos qilamiz, biz reklama qabul qilmaymiz. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men yana Qahramon. Do'stlar, hammalaringizga ishlaringga omad tilagan holda, sog'lik, salomatlik tilagan holda o'z nimamizni boshlaymiz. Bugun do'stlar, sizlar bilan biz o'sha stanoklarning narxlarini ko'pchilik so'raydi bizdan. Shular to'g'risida gaplashmoqchimiz, narx-navolarni aytib, sizlar bilan bir tanishtirib qo'ymoqchiman. Yana bir so'zimiz davomida aytib o'tamiz. Do'stlar, bizga o'sha chet davlatlardan, qo'shni respublikalardan ham ko'p zakazlar bo'ladi, telefonlar bo'ladi. So'rashadi, o'tkazdiradimi yo'q? Do'stlar, o'tkazdiradi. Biz o'zimiz o'tkazdirib beradigan respublikalar, misol uchun deylik, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston respublikalariga bemalol hech qanday muammo stanoklarni olib o'tsangiz bo'ladi, xohlagan stanogingizni. Yoki biz o'zimiz olib o'tib berish nimamiz bor. Agarda o'sha zakaz qilsangiz, biz o'sha o'tgan sezonimizda, misol oldingi sezonlar va misol uchun o'sha necha yillardan beri shu ishlar bo'layotgan bo'lsa, juda ham ko'p o'sha qo'shni respublikalarga yetkazdirib berganmiz, o'z faoliyatini davom ettirib ishlamoqda. Do'stlar, unda qani biz unda narx-navolarni men sizlarga tanishtirib o'taman. Hozir do'stlar, mana bu ko'rib turgan bu o'sha past narxdagi eng prostoy nimamizdan chiqib boramiz, ya'ni rushnoy kirpich chiqaradigan, o'sha ikkitadan rushnoy chiqaradigan stanoklarni narxi bo'ladigan bo'lsa, mana bu ekranda ko'rib turgan bu stanogimiz 2,5 million so'm bo'ladi. 2,5 million so'mga mana shuni biz sizlarga hamma yo'q ranglari, hamma yo'q tayyor holda taqdim etamiz. Buni ikkitadan chiqaradi. Razmerga keladigan bo'lsak, razmerda narxlarimiz o'ynamaydi. Xohlagan razmerni o'sha zakaz qilganda aytsangiz, o'sha aytsalaring o'sha razmerga qo'yib beriladi. Yoki paltarashka yoki 7lik razmerlarni qo'yib berishimiz mumkin. Do'stlar, mana bu keyingi, mana bu ko'rib turgan, mana bu ekrandagi stanogimiz, bu stanogimiz bezmishalka mini kirpich stanogi bo'ladi. Buni o'sha xo'jaliklarda yetalab yursangiz ham bo'ladi. Buni traktorga ishlatsangiz bo'ladi. Traktor bilan ishlaydigan varianti bu. Soatiga 1,5 mingtadan 2 mingtagacha chiqaradi do'stlar. Chunki buni biz o'sha zakaz qilib olib ketadiganingizda yoki borib ishlatib berayotganda biz sizlarga o'shani hisoblab tekshirib beriladi. Chunki endi 1,5 mingtadan 2 mingta deyilganini hisobi uchun biz sizlarga o'shani hisobini chiqarib beramiz. Bu stanogimizda ham razmeri birdaniga 2 ta yoki 3 ta razmerda chiqarsangiz bo'ladi. Biz shu 3 ta razmerga qo'yib beramiz, o'sha razmerda chiqarsangiz bo'laveradi. Bu ham o'sha komplekt bo'ladi, 17 million so'm bo'ladi narxi. Bahosi 17 million so'm. Paddoni, bochka, shlanglari hamma yo'g'i ichida bo'ladi. O'sha 17 million so'mda ichida do'stlar. 5 ta paddoni bor. Agarda shuni biz bu traktorga ishlaydigan variantini aytdim. Agarda shuni tokga ishlaydigan qiladigan bo'lsak, do'stlar, mana shunga e'tibor beringlar. Juda ko'pchilik so'raydi bizdan, bu 380 voltga ishlaydi. 3 faza tokga ishlaydi do'stlar. Bir kunda rasxod qiladigan tokimiz 50 ming so'm, 60 ming so'm rasxod qilasiz. 15 ming, 20 ming g'isht chiqarganingizda. Soatiga 1,5 mingtadan chiqarganingizda ham 10 soatda bir kunda 15 mingta g'isht chiqarasiz. Agarda stanokni o'chirmasdan ishlatib, yaxshi ishlansa, o'shadan berilmasdan soatiga 2 mingtadan to'g'ri keladi bir kunga do'stlar. Bularga o'sha nam turpoq tashlanadi, nam turpoq chiqaveradi do'stlar. Bexato, u nimasi bo'lmaydi. Buni g'ishtlarning kачествосiga hamma yo'lda biz javob beramiz, sifatli chiqishiga. Yoki shuni o'sha shlaka blok razmerda chiqarsangiz ham bo'ladi. Diplomat
Chunki buni boshida zakaz qilishda o'sha aytib o'tsalaring, shu zakaz kerak, menga mana razmer kerak deyilsa, o'sha razmerlarga qilib beriladi. Do'stlar, bu razmerlarimizda narxlarimiz o'ynamaydi. Shu nimamga e'tibor beringlar, chunki juda ko'pchilik so'raydi buni. Qo'shni respublikaga olib o'tsa ham bo'ladi, razmerlarda narximiz o'ynamaydi. Keyin 220 ga ishlaydimi deganlar ham ko'p bo'lyapti. Yo'q, ishlamaydi 220. Chunki bu nagruzka bilan ishlaydigan, press qilib kuch sarflaydigan stanok uchun 220 voltga ishlatib bo'lmaydi, do'stlar. Mana bu keyingi ko'rib turganimiz, do'stlar, mana bu qizil rangdagi stanogimiz. Bu stanogimiz mishalkali bo'lib, bu quruq turpoqni o'zi chiqarib beraveradi. Lenta, mana lentasini ham ko'rib turibsizlar, do'stlar. Lentasi 4 metr bo'ladi. Shu 4 metr lentada quruq turpoq chiqib, o'sha tevaga, mishalkaga turpoqni yetkazdirib beradi. Tevada bir kishi operator vazifasini bajarib, shilangda suv berib turadi. Shu bu stanogimiz ham soatiga 1,5 mingtadan 2 mingtagacha chiqaradi, do'stlar. Chunki bu mishalkali bo'ladi, hamda bu ham traktorga, ham tokka ishlash nima xususiyati bor, do'stlar. O'shaning uchun yoki traktorda o'ziga ishlaydigan qilsalaring ham bo'ladi, yoki bo'lmasam ham traktorga, ham tokka ishlaydigan qilsangiz bo'ladi. Agarda bu mishalkali, bu qizil rangdagi yoki ko'k rangda yoki xohlagan rangingizni zakaz qilishingiz mumkin. O'sha ranglar sepib beriladi sizlarga, do'stlar. Keyin demoqchimanki, bir keskanda 10 tadan kesadi hamma stanogimiz. Yoki bo'lmasam 4 tadan desiz 4 tadan, 6 tadan desiz 6 tadan yoki 12 tadan ham kesish mumkin. Endi biz standart 10 tadan kesadigan qilib chiqaramiz bir keskanda. Bu stanogimiz, do'stlar, traktorda o'ziga ishlaydigan bo'lsa 22 million so'm pul bo'ladi. Agar hamda tokka, ham traktorga ishlaydigan qilib berilishi kerak bo'lsa, zakazda mishalkali komplekt hamma yo'g'i, o'sha 4 ta paddoni, 4 metrlik lentasi bo'ladi, bochka ishlang hamma yo'g'i ichida 24 million so'm bo'ladi, do'stlar. Yana agarda do'stlar, sizlar misol uchun deylik, avtomat holati kerak bo'lsa, hamma yo'g'i avtomat kesish holati bo'lsa, bezopasniy holda yasalgan holda yonidan olinmaydi, kardan hisobida. Pastki qismidan olib kelamiz. Mana bu ko'rib turganlaring, mana do'stlar, mana shu avtomat bo'lgan holati. Avtomat kesish joyi bitta nufta bo'ladi. Paddonni olib kelganda yoki aravani qo'ygan paytda o'sha arava qo'ygan insonni o'zi bir turtib o'sha bir nuftaga bir bosib qo'ysa, kesib chiqarib beradi, ketaveradi. Keyingi odam kelib yana nuftani o'sha turtib qo'ysa bo'ldi, aravaga chiqarib beradi, ketaveradi, do'stlar. Bunga 2 million so'm qo'shiladi. Avtomat bo'lgan holatlarga 2 million so'm plyus qo'shiladi. Misol uchun o'sha boshida ham aytdim, bez mishalka traktorga ishlaydiganimiz 17 million so'm bo'ldi, do'stlar. Agar to'kli qilib bersak 19 million so'm. Bu 19 millionligimiz, do'stlar, ham traktorga ham tokka ishlayveradi. Bular bez avtomat holdagi rang narxlarini aytyapman, do'stlar. Mishalkalini traktorga ishlaydigan holati o'zi 22 million so'm, bez avtomat 24 million so'm, mishalkali komplekt hamma yo'g'i 24 million so'm. Endi mana shu aytgan narxlarimga 2 million so'mdan qo'shilsa avtomat bo'lishi mumkin. Agarda do'stlar aravachalari bilan komplekt kerak bo'ladigan bo'lsa, aravachalar o'sha kelishilgan holatda yasab beriladi. Qo'shimcha dogovordan kelishiladi, stanok, menga arava keraksa arava yasab beriladi. Do'stlar, o'sha chunki narx-navolarni juda ko'pchilik bizdan so'rab boryapti. Narxini ayting aka, narxini. Albatta mana narxlari bilan sizlar tanishtiring. Agarda do'stlar yana dalshi qimmatlari kerak bo'lsa, 37 million so'mga bor dalshi, o'sha kattasi. 45 million so'mga bor, mana bu ko'rib turganlaring, bu kattasi 45 million so'm bo'ladi. Bu ham o'sha quruq turpoqni chiqaradi. Bular soatiga 2,5 mingtadan 3 mingtagacha chiqaradi 45 millionligimiz. Agarda dalsh o'sha zavod qilmoqchiman kattasidan qo'yib deganlar bo'lsa, 100 million so'm bo'ladi, do'stlar, stanokning narxi. O'shaning uchun do'stlar,